Dasturimiz davom etadi. Endilikda ikkilamchi bozordan sotib olingan avtomobilni rasmiylashtirish uchun undiriladigan yig'imlar bekor qilinishi mumkin. Bu xabarni eshitgan ko'plab avtomobil shaydolari quvongani shubhasiz. To'g'ri aytayapsiz. Moliya vazirligi 2022-yil byudjet parametrlarini shakllantirishda avtotransport vositalarini ikkilamchi bozordan sotib olganlik uchun undiriladigan yig'imlarni bekor qilish rejalashtirilganini ma'lum qilgan. Ayni paytda moliya va adliya vazirliklari tomonidan davlat boji to'g'risidagi qonunga o'zgartirish kiritish yuzasidan qonun loyihasi ishlab chiqilayotgani ma'lum qilindi. Bu o'z o'rnida transport vositasini davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatidan ro'yxatdan o'tkazish uchun transport vositasining ot kuchi va ishlab chiqarilgan sanasidan kelib chiqqan holda fuqarodan undiriladigan bir necha million so'mlik to'lov bekor bo'lishini anglatadi. Avtotransport vositalarini boshqa shaxsga o'tkazish, boshqa shaxsga o'tkazish bilan bog'liq va boshqarish huquqini beruvchi ishonchnomalarni rasmiylashtirish, shu bilan birgalikda boshqa ayrim notarial harakatlar uchun undiriladigan to'lovlarni optimallashtirish va kamaytirish kutilmoqda. Misol tariqasida aytadigan bo'lsak, amaldagi tartibga ko'ra, avtotransport vositasini boshqa shaxsga o'tkazishda uning avtotransportning turi, dvigatel quvvati bo'yicha 4 ta toifaga, shu bilan birgalikda ishlab chiqarilgan yiliga qarab 3 ta toifaga ajratilib, davlat boji undirilar edi. Ya'ni misol qilib aytadigan bo'lsak, avtotransport vositasi 110 ot kuchidan yuqori bo'lsa va ishlab chiqarilgan yili 3 yildan kam bo'lsa, bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida davlat boji undirilar edi. Bu mablag'lar 2 million 700 ming so'mni tashkil etadi. Shuningdek, Adliya vazirligi tomonidan avtomobil oldi sotish shartnomasini notarial rasmiylashtirish uchun belgilangan davlat boji miqdorlari ham qayta ko'rib chiqilmoqda. Bundan tashqari avtotransport vositasini boshqarish va tasarruf etish huquqi bilan beriladigan ishonchnomalar uchun ham to'lanadigan davlat boji miqdorlari kamaytirilishi ko'zda tutilmoqda. Amaldagi tartibga ko'ra, avtotransport vositasini boshqarish yoki tasarruf etish bilan ishonchnoma rasmiylashtirilsa, bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravari miqdorda davlat boji undiriladi. Taklif etilayotgan tahrirga ko'ra esa, ushbu miqdor kamaytirilib, bazaviy hisoblash miqdorining 2 baravari miqdorda davlat boji undirilishi ko'zda tutilmoqda. Mutaxassislar ta'kidlaganidek, undirilgan boj va yig'imlarning kamayishi fuqarolarning o'zlari xarid qilgan avtomobillarini mulk huquqi va fuqarolik munosabatlarida salbiy oqibatlar keltirib chiqaruvchi omillarni kamaytirishga xizmat qiladi.